Aziz obunachilar, Buxoro shahri qal'ani shunaygina oxirida eng arzon elektra muraviylarimiz mana ko'rib turibsizlar. Optim birinchi qo'l, bu tomonda esa mana katta assortimentga ega bo'lgan elektra skuterlarimiz. Xullas, garantiya bor, dastavka Buxoro shahri ichida bor. Xullas, skuter olmayman deganlarga, oddiy velosiped olaman deganlarga velosipedni endi turma-turidan, xilma-xilidan. Xullas, farzandingiz tug'ilgandan boshlab to katta inson bo'lgungacha mina oladigan velosipedlarimiz barchasi mana shu yerda mavjud. Undan tashqari mana bunaqangi batareykalik yosh bolalarimiz uchun avtomashinalarimiz ham mavjud azizlar. Ko'rib turibsizlar mana. Yosh bolalarimiz uchun, qizlarimiz uchun velosiped olmoqchi bo'lsak, marhamat tashrif buyurishimiz mumkin. Har xil женский svetidan ham, мужской svetlardan ham hammasidan mana shu yerda bor. Undan tashqari yosh bolalarimiz uchun kolyaskalar mavjud azizlar. Xullas, video davomida sizlarga hozir optim joydan velosiped, elektroskuter va elektro muraviylarimizni ko'rsatib o'tamiz. Ekranga yaqinroq o'tiringlar. Qani biz videoni boshladik. Xo'p, barchangizga alangali assalomu alaykum. Sizlar bilan Bek Buxoro kanalining admini O'tkirbek. Aziz obunachilar, Bek Buxoro jamoasi Buxoro shahri markaziga yetib kelganmiz. Ya'niki kolxoz bozor qal'ani eng oxirgi tugash joyiga yetib keldik. Bu yerdan hozir sizlarga foydali bir manfaatli videorolik tayyorlash maqsadida ko'rib turgan elektra muraviylarimiz, elektra skuterlarimiz va shu oddiy velosipedlarimiz optim sotiladigan joyga yetib keldik azizlar. Xullas, assortiment juda ham katta, tanlov bor, yetarlicha tanlov bor. Kelib o'zingizga yoqqanini arzon optim birinchi qo'l arzon narxlarda xarid qilishingiz mumkin azizlar. Undan tashqari mana bunaqangi uch kolyos muraviylarimiz ham arzon narxlarda aksiya ketmoqda. Ya'niki kuzgi aksiyamiz 2024 yilni kuz oyidagi aksiyalar ketmoqda azizlar. Xullas, ulgurib qolinglar. Bu yerdan qilinayotgan xaridingiz uchun sizga garantiya beriladi azizlar. Har bir olinayotgan elektra muraviyimizga, elektra skuterlarimizga garantiya beriladi. Xullas, optim birinchi qo'l nima deydi, arzon narxlarda elektra skuter, elektra muraviy va oddiy velosipedlar olmoqchi bo'lganlar bo'lsa, marhamat Buxoro shahar territoriyasi bo'ylab dastavkamiz tekinga. Tumanlar bo'ladigan bo'lsa, tumanlarga dastavka ikki tomonlama kelishilgan holatda nima qilib dastavka qilib beriladi. Xullas, musofir yurtdan yurib bizni ko'rayotgan aka-ukalarimiz, oltin boshingiz omon bo'lsin. Oila va yaqinlar bag'riga sog' salomat kelishiga hammalaringizga nasib ro'zaylasin deb qolamiz. Musofirdan turib akalaringizni, otalaringizni, yaqinlaringizni shunaqangi velosiped bilan sovg'a qilmoqchiman tug'ilgan kunlariga, yaxshi kunlariga desangiz, akalarimiz buni ham dastavka qilib sizni nomingizdan yetkazib berish imkoni ham mavjud azizlar. Xullas, imkoniyat zo'r, bu imkoniyatdan foydalanish kerak. Qani videoga marhamat. Aziz obunachilar, adres tushuntirib o'taman. Adresimiz mana Buxoro shahri markazi, kolxoz bozor, qal'ani eng oxiri. Shunaygina eng oxiridan shunday kelasizlar mana. Xo'p, Shirin Toy va mana bu magazin akalarimizdan. Xo'p, mana plastikka ham 6 oydan 12 oygacha beriladi deb yozilgan. Xullas, bu tomonda elektra muraviylarimiz, uch kolyoslarimiz, bu tomonda esa skuterlarimiz, velosipedlarimiz, xullas barcha assortimentdan bor. Ubaydulla aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Sog'lig'ingiz yaxshimi aka? Charchamay yursizmi? Rahmat, zahmim, charchamay kelingizmi? Rahmat, xudoga shukr. Bek Buxoro kanalining obunachilariga aka bir chiroyli qilib bir ma'lumot beraylik. Qanaqa aksiyalar ketyapti? Uje kuzgi chegirmalar, bonuslar, aksiyalar boshlandimi aka? Narxlarimizga qanaqa o'zgarishlar bo'ldi? Undan tashqari to'lov usullarimiz qanaqa? Shularda bir chiroyli bir obunachilarimizga ma'lumot berib o'tsak, oladiganlar bo'lsa, ekranda telefon nomerlar qoldiramiz. Mana shu telefon nomerlarga aloqaga chiqib, xudo xolasa bog'lanishlari mumkin. Aka, dastavkalarimiz qayerdan qayergacha? Dastavka avvalambor assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Mana aksiyalarimiz boshlab yubordik. Bizada faqat masalan skuterlar, skuterdan tashqari katta sport skuterlarimiz bor, velosipedlarimiz bor, muraviylarimiz bor. Ularning hammasi dastavka masalasida shahar ichida pul yo'q, ya'ni besplatni shahardan tashqari ham tumanga chiqadigan holda ularni kelishib ikki tomonlama kelishilgan holatda bo'ladi.
qo'yib, aka qaysi biridan boshlaymiz? Elektra murabbiylarimizdanmi yo mana bu ko'rib turgan elektra skuterlarimizdanmi yo velosipedlarimizdanmi? Qaysi biridan? Keyin murabbiylardan boshlaymiz. Aha. Birinchi navbatda mana bu elektra murabbiylarimiz hozir trendga chiqqan shu uch kolyoslik elektra murabbiylarimiz. Xo'p, bularni yuk ko'tarishi necha tonna, qaysi kompaniyani elektra murabbiylari aka? Bular 1 tonnalik. Aha. Bular hozir yangi firma kirib keldi o'zimizga. Aha. Ya'ni zapaska. Zapaskasi bor. Tegadagi. Salgina oldirib oling. Mana. Uju o'zgarishlar bo'lgan, mana bunaqa dugala ham qo'shilgan. O'zgarishlarimiz. Bu katta. Aha. 6 talik akkumulyator. Nechtalik bu aka? 6 ta 58 lik. 6 ta 58 lik. Aha. 6 ta 1800 miya, 1800 motor. Aha. Yana ikkitalik qo'shaloq resurslar bor, amortizatorlarimiz. Juda baquvvat murabbiy. Rama ham ikki qavatlik aka. Yo'q, ikki qavatlik. Rama ham ikki qavatlik, resor ham ikkita pachka va qo'shimchasiga pruzinalar ham bor. O'sh balonlarimiz razmerlari qanaqa aka? 12 ga 5. 12 ga 5. Ya'ni 500 ga 12 deydi razmerini. Mana amortizatorlar qo'yilgan, aziz obunachilar, 4 ta amortizator qo'yilgan. Undan tashqari yumshoqlikni ta'minlab berish uchun pruzinalar ham o'rnatib qo'yilgan. Xo'p, naborlariga. Hozir jiket, jiket. Aha. Orqa oynacha. Orqa oynacha. Zaryadchik. Zaryadchik firma. Yana qo'shimcha ravishda qo'shib beriladiganlar. Qo'shib beriladigan. Damkrat. Damkrat. Har xil kuchlarimiz bor. Damkratdan damaz ikkidan ekan, aka. Bor. Balon kluch, yana bir ikkita uchta kluchlar qo'shib berilyapti. Qo'shib beriladi. Aha. Ya'ni bu firma tomonidan o'zida kelgan, keyin biz o'shaga qarab qo'shib beramiz. Qo'yib, bu yerga tarpedasiga e'tibor beramiz. Mana tarpeda kofe qo'yadigan va buyumlarni, telefon, misol boshqa narsa qo'yadigan tem bo'lib o'zgarish bo'libdi aka, kaska bilan chiqibdi, to'g'rimi aka? Xuddi shunday. Nima kaska deymiz, nima bilan? Shtok. Ha, shamolni to'suvchi shtok bilan chiqibdi. Elektr murabbiyimiz. Qo'yib, chiroqlar, dugalar bor. Mana. Mana o'ylashim bo'yicha boshqa hech narsa kerak emas. Xo'p, endi aka, buni rangi hozir ham bir har xil rangda, narxi bir xilmi bularni? Narxi 1 tonnalik. Ko'rsatkichlari ham bir xil, to'g'rimi aka? Ma'lumotlari. Necha kilometr yurib beradi bir zaryad bilan? Hozir agar 6 talik misol oladigan bo'lsa agar, o'rtacha 80-100 km yurib beradi. 80-100 km yurib beradi. Imini mana shu aka. Mana shu. Aha. 1 tonna yukni ko'tara oladi. Bemalol. Qiynalmasdan. Aha. Buni ham aka, Buxoro shahar ichida dastavkasi tekin bo'ladi. Dastavka tekin. Xudo xolasa. Xo'p, bularimiz ham prosta hammasi bir xil, rangi har xil. Masalan, kimga qanaqa rang yoqadi, hammaga ham bir xil rang yoqavermaydi. Masalan, mana bunaqa rang yoqadiganlar bo'lsa, mana shu murabbiyimizdan olishlari mumkin. Xo'sh, mana bu keyingilari ham mana har xilidan bor. Ko'rsatkichlar, parametrlar hammasi bir xil aka. Bir xil. Bir xil. Ana bunda yangiligimiz bor ana. Xo'p, bu 8 kiloligimiz. Aha. Old shapkali. Aha. Bemundan akkumulyatorimiz 6 ta 58 lik. Bu ham probega xuddi shunday, ya'ni yurish masofasi 83 km beradi. Ha. Bu 800 kilo ko'tara oladi. Shunday. Xo'p, endi buni narxi necha pul va bularning narxi necha pul? Buni narxi 14,5 million so'm. Aha. Kabinasi bilan komplekt. Komplekt. Aha, a bularimizchi? Bular 15 milliondan yana kelishamiz. Bularimiz bir boshidan 15 milliondan ketaveradi. Ayirib, tanlab oladilar, to'g'rimi aka? O'zlariga yoqqanlar. Kelishadigan joyi bor. Yana kelishiladi nasib bo'lsa. Bor. Ustiga savdosi bor. Xullas aka, bundan tugab qolmaydi, to'g'rimi? Hozircha yetarlicha bor, mana bu tomonlarda ham bor. Adresini yana bir bor aytib o'tamiz. Adresimiz mana Buxoro shahri markazi, Kolxoz bozor, qal'ani shunaygina eng oxiri tugashi. Mana shu yerga kelib tugagan mana. Ko'pchilik masalan bilmasligi mumkin, nima deydi, bilmaydiganlarga bir eslatma. Qal'ani shunaygina o'ng tomondagi eng oxiri tugashi. Xo'p, akani endi skuterlarga o'tsak. Skuterlarimiz bular bir zaryad bilan taxminan necha kilometr yurib beradi? Keling, masalan, skuterni oladigan bo'lsak, akkumulyatorimiz 5 ta. Aha. Old diskimizning orqa kolodkalari. Aha, diski yo'lda. Bir zaryadda 70-80 yurib beradi. 70-80 yurib beradi. Bu bir kishiga moslashgan, aka? Bir kishiga moslashgan. Bir kishiga moslashgan. Xo'sh, oldinda ham mana bunaqangi yashigimiz bor, orqada esa mana bunaqangi chamadonimiz bor, to'g'rimi aka? Chamadonimizda. Kuniga bu yerga qo'ysak bo'ladi. Ha, bu kaska uchunmi? Kaska, kaska berilyapti, ana. Xo'p. Keyin usti yopadigan. Aha. Murabbiyni ustini yopadigan. Xuddi shu. Endi bu ustini yopib, yomg'ir paytlarida, qor paytlarida boshqarsangiz bo'ladi. Ha. Zo'r aka, zamonaviy
qoyil lekin. Elektriski va shunday narsaki, buni iloji boricha bu suvni yomon ko'radi-da. Aha. Buni karcher urish mumkin emas. Taqiqlanadi. Faqat artib, masalan, namlatda tozalik ro'yxatlar akalarimiz bor-ku, ularga karcher bilan urish tavsiya qilinmaydi. Aytiladi. Bu chunki motor u karcher shunday narsaki, bosim bilan kiradi. Aha. O'sha miyasida motorda bosim kirgandan keyin uji ishlashi ichkarda shunday. Lekin atagi yo'lga suvga yurilsa ta'sir qilmaydi, to'g'rimi aka? Prosa napor bilan suv sepilsa, bu beradigan jiket emas, ana misol. Aha. Bu haydovchini o'ziga. Ha. O'ziga ham tegishli. Aha, aha. Ya'ni bu himoyada bu. Narxi necha pul endi shuni aka? Buni 5 million so'm narxi. Buni narxi 5 million so'm. Aka velikdan, misol velikdan yaxshi, to'g'rimi? Velikdan yaxshi. Elektr velosipeddan yaxshi. Yaxshi. O'zimiz ham xuddi shunaqa haydaymiz. Ha. Yaxshi. Shahar ichida zo'rda bu aka. Yaxshi. Masalan, peshkom yurgandan ishga borib kelishga shahar ichiga eng qulay mana shu. O'tirasiz, maza qilib, masalan, jaz sovuqlarga minmasangiz ham, havoni yaxshisiga minsa bo'ladi. Mart oyidan to noyabrgacha minsa bo'ladi. Xo'p, bularimiz qanaqa endi aka? Bularimiz har xil bor, mana skuterlarimiz ham. Har xil. Bu yana narxini o'rtacha aytib o'tsak, 3.5 milliondan aha, 12 milliongacha skuterlarimiz bor. 3.5 milliondan boshlab 12 milliongacha skuterlarimiz mavjud. Xo'p, imenda mana bularimiz ham aka shu narxmi? Yo, bular sal arzonroq ular. Sal arzonroqdan, ha? Kechirib beramiz. Aha. Akkumulyatorlarimiz 5 talik. Aha. Mana. Akkumulyatorlarimiz 5 talik. Aka, bularga sizlar tomonidanmi yoki masalan ishlab chiqarilgan kompaniya tomonidanmi garantiya beriladimi aka? Ishlab chiqarilgan kompaniyamiz bu Xitoyda-ku? Aha. Xitoyda, ya'ni o'shani biz o'zimiz hisobga olib, garantiya faqat kilometrga beramiz. Masalan, bu kilometrga shunday narsaki, aybi bo'lsa joyida ma'lum bo'ladi. Aha. Bu keyinchalik chiqarmaydi aybini. Agar aybi chiqadigan bo'lsa, misol uchun, haydab tugatingizda birinchi zarar, ikkinchi zararda masalan, aytilgan probeg nima, ya'ni masofani bermasa, biz almashtirib beramiz. Ya'ni o'zi nimasi, akkumulyatorni joyida almashtirib beramiz. Akkumulyatorni joyida almashtirib beriladi. Servis xizmatlarimiz bor. Shunaqa. Xo'p, buni endi aka qarang, ehtiyot qismi qanaqa bo'ladi? Bor, o'zimizda bor. Ehtiyot qismi, zapchastlari mavjud, to'g'rimi aka? Bor. Hammasi. Endi baribir ishlagan texnika baribir bir kun emas, bir kun buziladi, shu sababdan ko'pchilik ikkilanishi mumkin. Buni olishga olsak-ku, misol 6 oydan keyin yoki 1 yildan keyin ishlagan texnika baribir bir kun buzilsa, ish chiqarsa, ehtiyot qismini qayerdan olishimiz mumkin degan savollar tug'iladi. Shu uchun ham so'radim. Ehtiyot qismidan muammosi yo'q bularni. Servisimiz bor, ana servislar ishlab turib ko'rsangiz ham. Mana. Orqaga katta servisimiz. Xo'p. Xo'p, ana endi aka. Bu necha pul mana bu? Ana o'zi yangi kelgan skuterlarimiz bular. Motorimiz 1000, akkumulyator 6 ta. Aha. Narxi 8 million so'm. 8 million so'm. Yana kelishamiz. Mana. Bu 2 kishilik aka. 2 kishilik. Bu 2 kishiga mo'ljallangan. Bu ham elektrichkasiga. Necha kilometr yurib beradi aka bu? Bir zaryadda o'rtacha 60-70 kilometr aytyapmiz, lekin o'g'an odamlar 100 tagacha yaxshi yuryapti deyapti. Ha, ha, ha. Havo yaxshi bo'lsa, iloji bo'lsa issiq qoblayapti, yaxshi beradi. Shunday, issiq qoblayapti, yaxshi beradi haqiqatda. Sovuqda bilasiz, kechki payt yotsa ham. Oddiygina shu, oddiygina telefondan ham qiyos uzoq aka, telefonning batareyasi ham qishki kuniga ko'p ketadi, yozgi kuniga yaxshi ketadi. Xo'p, 8 million so'm ham kelishiladi nasib bo'lsa. Ha, mijozlarimiz ko'p payt ana tushunmaydi-da shu narsani, tushunmaydi masalan, lekin qanday aytsam sizlarga, bu elektrik shunday narsaki, bir zaryadda aytdik-a, 60 km dedik. Agar buni bir martaga ko'rsalaringiz, agar 60 dan ziyod turib beradi. Kimdir masalan boradi, 10 km, 15 km korotki yo'llarda qaytadi-yu. Turadi kechki paytda, turadigandan keyin bu akkumulyator sal pasayadi kuchi. O'shaning hisobiga ham 60 km masu kechki kunimiz davomida bir kun, ikki kun, uch kun o'tirgan hisobiga esadirak 40 ta 45 ta masofa berib qo'yadi. Agar zaryaddan oldi-yu, prima haydab ketdik, bizga 70-80 km yurib beradi. Xuddi shunday. Masalan, kecha zaryadlagan bo'lsak, polni turgan bo'lsa, bugun chiqsak, ketsak, masalan, aytgan probeg bermasligi mumkin, to'g'rimi? Kechki paytda sal o'tiradi-da, amperimiz, vatimiz o'tiradi. Xo'p, ana bu aka, bu qancha endi? Bu hozir narximiz 11 million so'm. Aha. Akkumulyatorimiz 6 ta, motorimiz 2.5 quvvatga ega, 2.5 kvt. Zo'r, qoyil. Xo'p. Narxi 12 million dedingiz, ha? 11 million. 11 million so'm. Dastavkasi buni ham, masalan, oladigan odam meni haydab ham ketaveradilar. Aka zaryadchik beriladi, to'g'rimi? Zaryadchiklar beriladi. Xo'p. Komfortliga e'tibor beramiz. Bu 2 kishilik. Masalan, 2 kishi minsa ham bemalol qiynalmasdan manziliga yeta oladi. Xo'p, bularimiz mana. 5 millionlik-a bularga. Ha, bunimiz yo'q, bunimiz 5.5 million so'm. Bu 5.5 million, ya'ni akkumulyator soni 6 ta. Aha. 6 ta.
uzoqroq masofaga yurib beradi. Yurib beradi. Dastavkalarga zo'rda bu aka. Juda qulay narsa. Masalan, Yandex dastavkalarga juda ham qulay va juda ham udobni. Undan tashqari ishga borib kelishlarga ham nimamizdan bachog'imizdan ancha katta chiqib o'rgan. Ko'rmuchak, chamadon. Bu ichida hamma narsasi bor. Kaska, jaket. Zarachik, onachik hammasimiz bor. Qo'y, mana bularimiz shaka. Bularımız ham elektrikli skuter, ham elektrikli belgisi odayımız. Qo'yib. Akkumulyatorimiz 5 taligi, bu 4 taligi bo'ladi, birinchi modelimiz. 5 taligi 5 million so'm, 4 taligi 4700 ming so'm. Ha, 4700 ming so'm, ha? Xuddi shu ko'rinishda, faqat akkumulyator soniga farq qiladi. Aha. Hozir yana lux variantimiz bor, u kiyib tushgan, faqat ulg'urmadi yig'ishga. Jitkislar tormozi nimalik? Tormozlar jitkislik. Tormozi jitkislik, ha. Qo'yib, uchala ana bularcha aka. Bu elektr belgisi bo'lsa, akkumulyator 4 ta. Narxi 4800 ming so'm. 4800 ming so'm. Akkumulyator juda baquvvat. Aha. Keyingisi aka. Keyingisi 4300 ming so'm. 4300 ming so'm. Mana shundan ko'p ko'raman-da yo'lga aka. Bu o'sha oldin chiqqan nimasi aka? Shunday, oldingi versiya. 1 yil 2 yil oldin chiqqan versiyasi, o'shan pozitsiyasi. Xo'p, aka yana bir narsani so'ramoqchiman. Keling, skuterlarni umumiy qilib oladigan bo'lsak, hozir har bittasini biz siz bilan ikkalamiz har bittasini narxi bilan, ma'lumoti bilan tanishadigan bo'lsak, vaqtimiz ko'p ketib qoladi. Bu yerga turgan elektroskuterlarimiz umumiy qilib narxi necha puldan boshlanib, necha pulgacha mavjud? Narximiz o'rtacha 3.5 milliondan 12 milliongacha bor. Aha, 12 milliongacha bor. Narxlar agar mijozlar kelsalar, bu yerda o'zi ko'rsatmagan skuterlarimiz ham bor. Aha. Xabar o'tirganlarni chiqarib beramiz. Yana bir narsa, kilometri necha kilometrdan boshlab, necha kilometrgacha yurib bera oladi? Masalan, 3.5 million deb aytdik-a, 3.5 millionimiz o'rtacha 40 kilometrdan 55 kilometrga yurib beradi. Yurib beradi. Yaxshiroqlari bor, o'rtaga qimmatroqlari bo'ladigan bo'lsa, hozir 5.5 millionni ko'rsatdik. Aha. Bu 80 kilometrdan 100 kilometrgacha yurib beradi, chunki akkumulyator soni ko'proq. Aha. O'shanda hisobiga. Xo'p, yurib beradi. Mana, ana endi aka, elektromuravoy, elektroskuter olmayman, men velosiped olaman. Ush, velosipedlar narxini tanishtiring deganlar uchun velosipedlarimiz narxini bir umumiy qilib bir sekin-sekin bir ko'rsatib o'tsak aka. Xo'p, mana shu velosipedlarimiz nomi nima? Xo'sh, narxi necha pul? Keling, bu Apache belgimiz. Aha. Apache deyishadi. Yigirma razmer, 20, juda qulay velosiped. Aha. Katta odamlar ham mina oladi. Bemalol. Endi veska qaraydi, ana razmerga qaraydi. 70 kg'gacha bo'ladigan bo'lsa, bemalol tashlab qo'yamiz. Aha. Yaxshi, juda qulay, ixcham. Demak, g'orlarimiz bor. G'orni, ha? Mana bular uje. Mana bular zo'rligi, men o'zim ham havasim ketadi shularga bitta olishim kerak shulardan aka. Chunki bu velosipedning aka foydasi bor-da buni, haydashning foydasi bor. Chunki jismoniy harakat bo'ladi. Qon yurishadi. Ha, qon yurishadi. I, misol har kunlik turmushimizga ham kerak bo'ladi bu velosiped. Har safar ham misol mashinadan minib chiqmaysiz-ku. Shu sababdan xo'p, narxlari necha puldan necha pulgacha aka? O'rtacha aytamiz, o'rtacha agar 20 razmerli velosiped, ya'ni bular 6 yoshdan boshlanadi, 13 yoshgacha bo'ladi. Xo'p. O'rtachani eng arzoni hisoblaganimiz 550 ming so'mdan. Aha. Belgilarimiz 2 million 800 ming so'mgacha belgilarimiz bor. Bu 20 razmerliklari. Endi bu degani faqat 2 550 ming, qolgan 2 million 2 million 800 emas. Aha. 650 ming, 700 ming, 800 ming, 1 million, 1.5 million. Mana shu atrofda har xil velosipedlarimiz bor, sifatli. Emin aka, mana shu Apache necha pul? Bu Apache 650 ming so'm. 650 ming so'm. Mana tayyor velosiped, masalan, yoshlarimizga, farzandlarimizga maktab borishga olib beradigan bo'lsak, masalan, maktab uzoqroq bo'lgan mahallalar bor, qishloqlar bor. Shularga ayni muddao bo'ladi deb o'ylayman aka. Chempionda yurgandan ko'ra velosipedda yurish ancha yaxshi. Xo'p, endi keyingi qatorimiz bu uje yana katta razmer, to'g'rimi aka? Va, uje. Biz bu velosipedlarimizdan uje kattaroq, ya'ni aha, 14 yoshdan yuqori bo'lgan. Aha. Razmer necha bular aka? Razmer 24. 24. Buni BMX statisi ham bor. Aha. Ya'ni gorni ham bor, ya'ni skorostnoy deyishadi. Xo'p. Mana bular gorni aka. Gorni bu. Xo'p, bular aka oddiy yo'lga yuradiganlar ham bor. Bor, bor. Xo'p, bularimiz necha puldan necha pulgacha? O'rtacha 950 mingdan 1400 gacha bor. Aha, 950 ming. Aha. 950 mingdan 1 million 400 ming so'mgacha mavjud aziz obunachilar. Xo'p, endi keyingi qatorga o'tamiz. Keyingi qatorimiz bu katta razmer, yanada katta razmer. Mana. Bularimiz necha aka razmeri? Bular 28, 26. 28 u 26.
Bunlar narxi necha puldan aka? Buni ham xuddi shuna 950 mingdan boshlanadi. Bu 2018 dedik-ku, o'sha kategoriyamiz to'xtaydi bular. Aha, 2800. Ya'ni 2800 belgimiz bu germanskiy. Aha. Yaxshi, ancha sifatli velosiped. Xo'p, mana bu tomonda esa yosh bolalarimiz uchun mo'ljallangan belgilar. Mana aziz obunachilar, yosh bolalarimiz uchun xo'p, maktabga chiqmaydigan, masalan, maktab yoshiga yetmagan bolalarimiz uchun misol olsa bo'ladi, to'g'rimi aka bularimiz? Bularimiz aka necha puldan necha pulgacha? O'rtacha 200 ming so'mdan 350 ming so'mgacha bor. 200 ming so'mdan 350 ming so'mgacha bor. Uchkalo'sligisi faqat. Aha, uchkalo'sligisi. Aha. Aha. Mana. Ana bezana, sal. Bularimizchi. Sa 12 razmerlarimiz bor. 12 razmerlarimiz ham 350 ming so'mdan 580 minggacha bor. Mana. Ya'ni o'rtacha o'sha mijoz pulga qarab, misol, tanlovga qarab har xillari bu 450 ming, 500 ming shu atrofida. Agar siz 16 razmer. Aha. Ya'ni 500dan 600dan velicha bo'lishmadi. Shunday. Maktabga ham birinchi 2 sinflarga minsa bo'ladi, to'g'rimi aka? Bo'ladi. Shunday. Xo'p. Mana undan tashqari bizda velosipeddan tashqari. Ha, o'sha mashinalar. Mashinchalarimiz ham kelgan. Aha. Mashinalarimiz. Xo'p, bular ham zararlik aka. Bu ham zararlik. Necha kilo ko'taradi aka bular? Hammasi har xil, ana bu xarakteristikasi masalan oqni oladigan bo'lsak, oqimiz 60 kilogacha ko'taradi. Xo'p. Agar uzluksiz 5-6 soat yuraveradi. Ha, uzluksiz. Bu masalan o'zimiz hovlimizga yoki parklarga masalan olib minadigan bo'lsak, xuddi shunaqa. Bu bir tarafdan yaxshi biznes. Aha, to'g'ri, yaxshi biznes. Yaxshi biznes. Hozir ko'rgan bo'lsangiz, parklarga, ko'proq damlovchi joylarga borsangiz agar. Shunday. Bollar to'shib yosh bolalar berib qo'yiladi. Ish pul ishlaydi aka. O'tgan oy bittasiga berdik. Aha. Bir oyda uje pulini chiqarib, o'zi dahodga kirgan bo'la. Ha. Xursand. Shunday. Nimoqchi? Oygacha ishlayapti, maktab bor, maktabdan keyin bu ishni qiladi. Ha. Zo'r. Narx bilan necha puldan aka endi? Narxini ana. Hammasini o'zim qo'ydim. 3 million 950 ming so'm. Aha. 3 million 300 bilan hammasini kelishtirib beramiz. Ha. Shunday. Hammasi. Aka, o'zi parklar ichiga 5 mingdan kamiga mindirmaydi. Shunday. Shu sira edi 5 ming so'm. Shu bu nimamiz shu KAMAZmi nima deydi bu? Bu samosvalam qiladi bu. Narx 3 million so'm. Aha. Kelishtirib beradi, samosval qilib, bu ham pravega, ya'ni praveg uzluksiz 4 soat, 5 soat yurib beradi. Xo'p, bularning pulti ham bor aka? Bor. Pulti ham bor ular. O'zi boshqarsa ham bo'ladi. Bu o'zi yengil mashinamiz. Yengilroq. Yengilroq. Bu mana bu ham nima deydi? Jiplarimiz. Xullas maktab yoshiga yetayotgan bolalar ham minsa bo'ladi buni. Bo'ladi. Ay, 1 yoshar, 2 yoshar, 2ta bola minsa ko'taradi. Xullas mana maydalarimiz har xillarimizdan bor aziz obunachilar va mana bu tomonda mana bunaqangi bular nima deyiladi aka? Belga. Belanchakmi, nimadi bu? Belga. Belgak? Yulka. Yulka, ha, shular ham bor. Mana bu mashinalarni kolyaska sifatida masalan itarib yuradiganlari ham bor. Xullas aka, velosiped, elektromuravi o'sha mana bunaqangi masalan yosh bolalarimiz uchun mo'ljallangan hamma narsa bor shu yerda. Bor. Xullas, ehtiyot qism deysizmi? Nimamizga? Bolalarimiz uchun mana bunaqangi o'yinchoq sifatidagi mashinalar deysizmi? Hammasidan bor. A bularimiz pultligan aka. Ha, pultlik. Pultdan boshqa. Aka, necha kilometr yuradi shu? Bir zaryad bilan. Bu soatga hisoblanadi. Soatiga? 2 soat, 3 soat yurib bersa kerak. Kami 4 soat. Kami 4 soat, ha? Yaxshi, kami 4 soat yurib beradigan bo'lsa, zo'r. Manancha. Xo'p. Aka qarang, musofirga yuribdi masalan akalarimiz, ukalarimizda sovg'a sifatida masalan otasiga, akasiga, bir yaqinlariga sovg'a qilmoqchi. Sizlarga pul tashab berishsa, plastikdan masalan, karta orqali. Dastavka qilib chiqarib yuborib berib bilasizlarmi aka? Agar unaqa sharoitda bo'lsa, Buxoro shahardan tashqari tumanlarda tushib qoladigan bo'lsa, o'zimiz eltib beramiz. Mana. Dastavkasi ichida. Agar shunaqa vaziyatda bo'ladigan bo'lsa. Shuna. Endi buni misol pul katta pul emas. Oddigina velosipedni olgan taqdirimizga ham, masalan otamizga, onamizga yoki yaqinlarimizga bir sovg'a qiladigan bo'lsak, bir ko'ngil uchun. Shuna. Akamni tug'ilgan kuni yoki otamni tug'ilgan kuni, aka bir sizlardan iltimos, shu narsani bir chiroyli qilib bir etib beringlar deysa, buni ham imkoni bor aka, nasib bo'lsa. U shaharda bu aytganda shahar ichidan tashqarida bo'ladigan bo'lsa ham, ya'ni O'zbekiston Buxoro hududi ya'ni. Shuna. Eltib, agar ko'proq olishadigan bo'lsa, masalan qo'shni viloyatlarga ham chiqarib bera olamiz aka. Shunaqa. Xo'p, aka, ehtiyot qismlarini aytdik, zapchaslarni aytdik va barcha turdagi
elektra murayilarimiz va oddiy velosipedlarimiz, mana bunaqangi detski velosipedlarimiz. Xo'p, undan tashqari mana bunaqangi 3 kalyos murayilarimiz hammasi bor. Adres aniq. Buxoro shahar Kalxoz bozorining qal'ani shundaygina o'ng tomoni, eng oxiri mana qal'ani tugagan joyi. Shu yerga tashrif buyurasizlar. Ubaydulla akamizni olarak kelsangizlar, akasi shu yerga ertalab tong shahardan to'k ketgisi shu yerga bo'lasiz. Har kun so'z. Ekranda telefon nomerlar qoldiramiz aziz obunachilar, shu telefon nomerlarga aloqa chiqib bog'lansangizlar, xudo xolasa akalarimiz agar o'zim bora olmayman, chiroyli qilib dastavka qilib bering desangiz, buni ham imkoni bor. Yo bo'lmasa o'zimiz borib tanlaymiz, yoqqanini olamiz desangiz, mana yetarlicha assortiment bor. Skuter desangiz, skuterdan assortiment bor, velosiped desangiz, velosipeddan assortiment bor. Aka, oddiy masalan, velosipedlarimiz ham bor, to'g'rimi aka? Katta insonlarimiz uchun oddiy velosipedlarimiz ham bor. Xullas, assortiment yetarlicha. Faqatgina tanlov o'zingiz qo'lingizda, kelib bemalol tanlab o'zingizga yoqqanini xarid qilib olishingiz mumkin. Akamiz aytganlaridek, elektr skuterlarimizni va murabbiylarimizni batareykasidan kamchilik chiqadigan bo'lsa, almashtirib berish imkoniyati ham mana shu yerda mavjud. Xullas, taklif berish bizdan, qaror qabul qilish sizdan. Tanlov o'zlaringiz qo'llaringizda. Aka, shuning bilan videomizni yakunlaymiz, menimcha. Qo'ldan kelguncha imkon qadar umumiylashtirgan holatda ma'lumotlarni berdik. Xato kamchiliklar bo'lsa, oldindan uzr so'raymiz. Qiziqadigan savollaringiz bo'lsa, olmoqchi bo'lsangizlar, bemalol aka Bek Buxoro kanalidan ko'rib keldik aka, bir yo'liga qilib bir insof yuzasidan chegirma qilib berasizlarmi desalar, nimamiz bor? Sovg'amiz bor, chegirmamiz bor, anasi bo'lsa. Keldim deysizlarga. Aha. Adreslikka qilib, qo'shib boramiz. Xudo xolasa. Ma'lumotlarim bo'yicha nima deydi? Obunachilarimizga ma'lumot yetarlicha bo'ldi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Kelgusi videolarda ko'rishguncha omon bo'linglar.